Orqada. Mana Zohid polvon mening chap tarafimda. Dadaxon polvon o'ng tarafimda. Ikkovining ustiga ot qo'yilgan, choriq qo'y qo'yilgan, 200 so'm pul qo'yilgan. Ikkovi mana shu yaxshi bir tomosha ko'rsatib beradi. Amin. Amin. Ikkoviga Alloh quvvat bersin. Allohu akbar. Qirollik ketmaydi. Polvonlara yaxshi qarang. Blogerlar So'roq polvon, Qurban akaga keling. Olun. Olun polvon. Olun. Olun. Git polvon tamam tutun. Polvon tamam. Tamam. Naşit, naşit. Tamam. Sırayı. Sırayı. 5 minut. Ey mardum! Bugungi mana shu to'yimizni, mana shu olishimizning sponsori Ravshan akamiz mana Rossiyada o'g'illarining nomidan tilla sirg'a. Tilla sirg'a mana yuboribdi. Mana shu insonlarga duo bering, nima niyat qilsa niyatlariga yetsin. Mana shu inson bola chaqasining yaxshiliklarini ko'rsin. Nevara sevarlarning yaxshiligini ko'rsin. Amin, ama 200 so'm qo'yganining ustida. Sharif Ali Qarovutni do'sti rayondan. Ikkovining ustiga hozirgi tilla sirg'a 400 so'm pul. Bir toni bor amin. Yak sirg'ay tilla 400 so'm pul amin. Amin. Yana qo'sh. 500 so'm amin. 500 so'm pul bir tilla sirg'a. O'rtoqlar, Karl Marksdan Murat aka mana 30 so'm pul hadya qilyaptiki, safarda o'g'illari bor ekan, o'g'illari sog' salomat bo'lsin, safarlari bexatar bo'lsin. Oilasida tinchlik bo'lsin, bola chaqasining salomatligini o'zdirib ko'rsin Alloh. Amin. Zalım gel ortaga, zalım gel ortaga. Ey barakallah. Eki polvon sizlardan xalq juda chiroyli olishni qilyapti. So'ra polvon, to'g'ri. Bir keling. Tug'ruq polvon birinchi tabaq kelin sizga odam bor. Niyatlariga Umrlari uzoq bo'lsin. yaxshi kunlar bersin. Amin. Allohu akbar. Axir dushanba umriga pahlavon edigan. Qarim pahlavon va 80 kilo Bitta jo'g'ali to'n chopoq. Bitta jo'g'ali. O'rtoqlar, Karl Marx Jumanazar akamiz mana 50 so'm pul hadya qilyaptiki, bir duo qiling. Mana shu nevara chevarlari sog' salomat bo'lsin, farzandlari sog' salomat bo'lsin. Shu farzandlarning nevara chevaralarining boshiga o'zi ham omon bo'lsin. Onu şey yaptık ortalığı, onu şey yaptık. Tam yemek. Ey ortalar, bitta sekretni pul keldi menga, farzand talab ekan. Allohim shu kamga ham qo'sha-qo'sha o'g'il ataylasin, qizlarni ataylasin, umri uzoq bo'lsin, qo'shganlar qo'shsa qarib, nasib bo'lsa shunday polvonlar bo'yetsin. Allohu akbar. Sekretni lekin. So'rab polvon. G'ayratdan keling bu yoqqa bir. Bir xoli gilam, bir nobon, 300 so'm puli bor o'g'lim. Xudo qol bersin, Allohu akbar. Yaşa! Hayır! Bigir, bigir, Aslan. Bigir. Bubron aka. Bubron aka. Akajon bubron. Maydonni o'rtasidagi sizlarga iltimos, darrov chiqingizlar. Zohid pahlavon. Zohid! Ne Zohid pahlavon? Агарчи Дадахон набромад майдон, гӯштӣ нагирифт, аспа Зоҳида доданд.